Mana bo'ldi. Bo'ldi, to'xta, qochib turinglar, qochib turinglar. Ilvani roppa rosa 50 kilo 200 gramm bo'ldi mana. Xudo xohlasa o'zgacha bo'ladi. Mayli. Ular bunaqa Buramasdan. O'qsin bor. O'qsin bor, burama, to'g'ri. Nima? Bilasizlar, Namanganda Juvachka? bu nonimiz butun Yo tezroq ishlang, sutish kerak. Qattiq. Ha? Ama chapaqa, nima to'g'ri kelmadi. Mana aziz yurtdoshlar. Non tayyor, xudo xohlasa. O'zi sharmanda qilmasin. Mana shu nonni hozir yopamiz. Dunyodagi eng katta patirni ko'rib turibsizlar. Harakat. Ha, shoshilmas, ha. Vopa. Ushlani bo'ldi. Ana shundoq. Mana. Ana shundoq. Yaxshi. Yaxshi. Chiqay oka. Mana aziz yurtdoshlar, katta patirimiz pishgan holati. Bu qancha buni kilosi aka? Xo'p, ana 32 kilo 700 gramm chiqibdi. O'shanda qancha kilo bo'ladi bu? Azizlar 50 kiloligini yopdi, tandirga sig'gan yo'q. Bu o'shqamadi.